kullarımız bu uy degan. Aha, uy. Diagonal. Faqat to'g'ri diagonalimiz bormi? Ikkita to'g'ri. Mana qarang, ikkita to'g'ri bor. To'g'riga qarab qilamiz, qarang. Raz, i. Qo'limiz quyvatib qo'yamiz. Aha. I, pastga. Chap. Aha. Tortaramiz diagonalga, diagonalga tortaring. Qarang, i. Raz, i. Barmoqlaringizni ochmayapsiz. Nima ochmayapsiz barmoqlaringizni? Ochingiz. İras, idi bak. İntrik diagonali. Aha. İ. Çap. Aha. Yok. Yine yumuşak kılayım mı bunu? Aha. İ. Ras. Yok. Ma polis yok mage. Torsu de polisga ondan şuna bola quraman. Ne xafa bo'lmayman. Mana. Hop sal jahl chiqib ketyapti-da. Chunki qilmayapsiz. Bolani ursangiz kalla sekiradi. 5 sekund. Aha, men sizga bola emas. Men sizga qo'y asal. Komil aka. Komil aka, dinozofman. Men siz jiz bitta gapni, men keldim bu ertalab. Siz menga zahringizni sochdingiz-da, agar biron narsada alamingiz bo'lsa, menga yeting. Nima ber mana shunaqa uzib-uzibcha kelganimdan beri shunaqa yo'qmasiz. Bo'lmadi, ko'rsatib. Bitta so'm bosar yo'qman-da. Ko'rsatuv-da bu. Hozir menga to'xtab turing. Bo'ldi, sen bo'ldi, o'zi bosing. Narsada bor, kelganimdan beri mana shunaqa bo'lsa. Keldingiz mana qizlar o'zingizlar aytinglar kelganimdan beri shunaqa qilyaptilar. Nima bo'lyapti? Nima bu? Siz ayting menga, tushunib turing. Agar problema bo'lsa nimada? Ichidan shug'langanman. Hozir qilyaptilar, nima gapsan? Oldindan tushunmamisiz menga? Yo'q, xabar bersiz. Yo'q, unaqa. Ichim men kelganimdan o'zi nima endi keldingiz deganingizdan sezdim-da. Nimadir nito. Yo'q, xolamasiz. Men kayfiyatim chatdi. Dinozofman, siz sal pastroq bo'ldi. Bo'ldi, siz sal